2 milliondan 4 million do'stlar, baraka bo'ldi. Biri qo'chqor, biri urg'ochi. Mana bizdagi ajoyib qo'zilarimiz. Do'stlar, 3-4 oylik bor deyilyapti. Mana shu qo'zilarimiz baraka bo'ldi. Qaytarib o'tamiz, 2 milliondan 4 millionga olingan do'stlar. Assalomu alaykum yana bir bor, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, bugun Samarqand viloyati Mirobod tumani Nurbuloq shaharchamizning chorva bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, bugungi kirib kelgan hayit ayyomlar va qo'shaloq juma ayyomlari bilan barchalarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hurmatli obunachilar, kanalda aktiv bo'lasizlar degan umiddamiz. Bizni bu Nurbuloq TV kanalidan tashqari Elyor o'z YouTube kanallarimiz va Instagramda Elyor o'z kanalimiz hamda Telegram Nurbuloq Mirobod Olix kanallarimizni ham kuzatib borasizlar degan umiddamiz. Qo'llab-quvvatlab tursangiz, sizlar uchun videolarni davom ettirib boramiz. Hammalaringizga omad tilaymiz. Bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin, do'stlar. Hammalaringizga omad, sog' bo'linglar. Videolarimizni kanallarimizga qo'yib boramiz.